Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, hurmatli muxlislar. Men Ulug'bek Ashur. Ayni paytda men Turkiyaning Antalya viloyatidaman. Aslida men Turkiyaga ish bilan keldim. Bu yerda qisqa muddatda bo'lib, so'ng yana Kanadaga qaytib ketmoqchi edim. Afsuski, tabiat bor ekan. Mana dunyo xabarlarini ko'rib turgan bo'lsangiz, Istanbulda juda katta qor yog'di. Va biz Istanbulda qolib ketdik ko'chalarda shu ko'chaga chiqa olmasdan. Qaytish biletim bor edi Kanadaga. Tabiiyki buni bekor qilishdi. Ya'ni aeroportlar hammasi yopildi. Juda ko'p ko'chalar yopildi. O'sha kunlari biz Antalya viloyatiga keldik va Antaliyadan qaytishimiz ham Istanbulga muammo bo'lib qoldi. Chunki biz bir avtomobilni kira qilgan edik, ya'ni avtomobilda kelib ketdik Antaliyaga. Yo'llar bekildi, hattoki o'sha Istanbulga olib boradigan yo'llarga biz kira olmay qoldik. Shu yuzdan safarimiz ancha cho'zildi. Sizlardan kelyotgan xabarlar, xatlarni o'qib turibman. Hammangiz qiziqyapsiz, nima bo'ldi sizga? Sizga bir bosim bo'ldimi? Nimadir bo'ldimi degan xavotirlar, albatta hammalaringizga rahmat, meni o'ylab savollar berib, men bilan qiziqqaningiz uchun. Hammasi joyida, hammasi yaxshi. Mana Istanbulda biroz qolib ketdik. Kanadaga qaytish uchoq biletlarimizni 6-fevralga surib berishdi. Iloji yo'q. 6-fevraldan men yana Kanadadaman va albatta huzuringizga negativ yangi sonlar bilan qaytaman. Oxirgi chiqargan videoyimizdan xabaringiz bor. Bu esa Shoyat Singh hujum qildi degan bir video edi. Ana shundan keyin biz chiqishlarimiz to'xtadi. Ko'pchilik o'yladiki, sizga bir narsa bo'ldimi shundan keyin? Yo'q, hech narsa bo'lmadi. Men aksincha ana shu videoni davomini tayyorlayapmiz. Hozir Kanadaga qaytgach, albatta biz buni sizga davomini namoyish qilamiz. Hammasi joyida, hammasi yaxshi. Avvalo meni so'rab surishtirganingiz uchun hammangizga katta rahmat. Tez kunlarda yana ko'rishamiz. Hozircha biz Antalya-Istanbul yo'lidamiz. Mana bu manzaralar biz bilan hamroh.